Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Uminjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvanchangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. 2022 yil 13-aprel kuni video qilyapman. Abidga yaqin bo'lib qoldim. Ro'zadorlarga Alloh sabr bersin. Xudo xohlasa nasib bo'lsa 16-chi chislo kuni yo kechqurun yo 17-chi chislo kuni ertalab yo'lga chiqamiz. Hozir ishim bor, agar bitib qolsa 16-chi kuni kechqurun chiqaman. Nasib bo'lsa bo'lmasa 17-chi chislo kuni, nasib bo'lsa O'zbekiston bo'ylab viloyatlarga yuk tarqatamiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa. Bitta narsa aytmoqchiman. Zayevga berganlar bitta tekshirtiringizlar, chunki ko'p ayrim vaqtlarda har doimimiz ayrim vaqtlarda bitta yarim zayevga qolib ketadi, chunki zayevga yoziladi, chala bo'lib qoladi qanaqadir, yo o'sha payt qanaqadir chalg'ib qolamiz, yo bir boshqa telefon kelib qoladi, xullas shu zayevgadan chalg'ib qoladigan vaziyat bo'lib qoladi. To'g'ri tushunasizlar. Zayevkalaringizni zayevga yozdirganlar bitta-bitta tekshirtiringizlar, iltimos telefon qilib zayevkam yozilganmi deb bitta-bitta tekshirtirsangiz, xudo xohlasa nasib bo'lsa yuklaringizni olib chiqamiz. Ishlarga kelsak, 5 gektarda qurilish shu kechagi kunduz to'xtab turibdi, chunki ustalar ham issiq, ham ro'za arasida ro'zadorlari borligi uchun Umidjon ro'zadan keyin qilaylik dedi. Shunga to'xtatib turibmiz. Endi birovni majburlab ishlatib bo'lmaydi, bilasizlar. Xudo xohlasa nasib bo'lsa ro'za tugashi bilan, nasib bo'lsa hayit namozini o'tkazib olsak inshaalloh hayitdan keyin qurilishni davom ettiramiz. Bizda ishlar shu ketyapti. Agarda o'tgan safar aytuvdim, bir oy ichida hal bo'lishi kerak, kredit o'zgardi, kommersik kredit bo'ladi degandim. O'sha kreditni balki boshqa bankdan o'tkazib turib, chunki mana shu otim ipoteka mikrokredit bankdan boshqa bankka o'tkazib, balki boshqa bankdan chiqararmiz. O'sha masalada ketyapti. Bugun hozir mana abetdan keyin hozir hokimiyatga borib uchrashaman. Qanday bo'ldi, nima bo'ldi? Gaplashamiz yoki telefon qilamiz? Endi telefonda ko'p ma'lumot bo'lmaydi, shuning uchun borishga majburimiz. Abetdan keyin iloji bo'lsa shunga borib shu masalani ham hal qilamiz, xudo xohlasa. Bitta narsa, bu degani bir oy degani yoki 20 kun, 25 kun degani ekspert to'xtab qoladi degani emas. Men ekspertga chiqishimni tushuntirdim. Menga ketishim uchun hozir men borib kelishimga hech narsa pul ketmaydi, 2000-3000 dollar pul ketadi. Viloyatga borib, nomga borib, borib shartnoma olib kelgimcha, lekin shartnomani olib kelganimdan keyin man уже tayyor bo'lishim kerak. Yukni keladigan yukni tushirish bor, u ham hazil pul emas, misol uchunda bu hazil narsa emas. Odamlarni kutib olish bor, yukni qabul qilib olish bor, yukni qabul qilingandan keyin yangi qopga o'tkazish bor, hamma narsa pul. Yo'lda ketishda aytdim, 30-35 sentdan har bir kilosiga begonimizga to'lanadi yo'l xarajati. Bu 30-35 sent degani, sent deb gapiryapman, lekin bitta fura 24 tonna yuk oladi. Shuni ham hisobini olamiz. Menga shu kredit kerak shuning uchun. Endi tushunyapman, ko'pchilik aytishyapti, yaxshi emas, kredit olmang Umidjon deyapti. Tushunaman, bu narsani bilaman. Lekin degan joyi bor. Men hozir men oldimga qo'ygan eng katta hozirgi maqsadim bu ekspert. Chunki shuncha tikilgan pul, shuncha qilingan narsa havoga uchib ketmasligi kerak. Har birta shogirddan diagnoz yig'ib olinib, chetga ekspert qilinishi kerak. Biz shu etapdamiz, shu etapga yetib keldik. Qurilish, hech narsa qurilish qolmadi undan yoqda. Misol uchun g'ishim tayyor, penoblogim tayyor turibdi. Fundamentimga 30-40 million pul ketadi, fundamentni quyib olaman. 50 million, 60 million ketadi. Fundamentimni quyib olaman. Shifram hech narsa emas, 200 million bilan bitadi. Chunki nima uchun 200 million, 40 million, 50 million pul hech narsa emas debman? Chunki biz asosiy xarajatdan o'tdik. Misol uchun ikkita ko'prikka 130 million xarajat qilingan. Tekislashiga 90 million pul ketgan. Uni qurilishi ustalar 17 kishigacha ustalar ishlagan payti bo'ldi.
Has mana shu kecha kuni ro'zaligi uchun ham ustalarimiz arasida ro'zadorlari borligi uchun to'xtatdik. Hayitdan keyin nasib bo'lsa inshaalloh davom etamiz. Biz o'sha ekspert etapda biz kerakli narsani qilib bo'ldik. Kasal bo'lganimizda ham, mazamiz qochganda ham biz ishladik, harakat qildik. Eslasalaringiz aprel oyida avariya bo'lgan bo'lsak, may iyunda yuk olganlar biladi, men bir qo'li bilan mashina haydab borganman, yukni berganman. O'sha bir qo'li bilan 5 gektar boshlangan. Hanji oyoqda, singan oyog'ida, qo'ltiq tayoqda ustalar ustida turib, ishchilar ustida turib, lexlar ustida turib hanji ishlagan. Bitta kapamiz bor edi, karavotdan kapa qilib qo'yuvdik. Allohga behisob shukr, mana avgustdan beriga shuncha qurilish qildik. Shuncha narsa o'tdi. Nima uchun avgust deyapman? Biz mayda oxirida ko'prik qo'yilgan, birinchi ko'prik. İyunda uje ikinci köprüler koyulup tekislanishga o'tgan. Asosiy pina blok toshilgan, kadastr kelib o'lcha berganicha vaqt ketgan. O'shangacha biz pina blok toshiganmiz. I kelgan 12 moshinmi, 13 moshin danamiz ham quruvchi, danamiz jo'natgan o'sha atxotlarda ichidan toshlarni, mana unga fundamentik bo'layotgan toshlarni ajratib, ishchilar ishlab 13 ta fotonda yosh yigitlar 15 gün mü 20 gün içinde tozalab içinden toshlarni ajratgan. Kadastr o'lcha bergan kunning ertasi kuni lep qirtashganmiz, ertasi kuni lep qirishlar boshlangan. Aslida tekislanib tayyor bo'lgan paytda avgustdan asosiy qurilish boshlangan, asosiy qurilish. Biz etapdamiz, xudo xolasa nasib bo'lsa, yaxshi etapdamiz, yaxshi narsalarni izidan yuribmiz, xudo xolasa. Bo'ladi, ekspertman, oldimga qo'ygan maqsadim ekspert. Narsani tushuningizlar, har kim har xil narsa yozyapti-da. Gaplaring bormi? Mening nomerim bilasizlar. Nomerim misol uchun sarlavhada ham bor. Bilmaganlar uchun 93lik 639 88 88. Telefon qilsalaring ko'taraman, qilsam obязательно qaytib chiqaman. Gaplaring bormi? Telefon qilinglar. Men ekspertga chiqishim kerak. Nimaga? Men mana shunday domda turib 5 gektarni quryapman. 5 gektar domda turib qurilyapti. Eng qizig'i 4-etajda turaman men. Agar 5 ekspertga chiqish niyat bo'lmaganda, men domda turmasdim. Men hovlida turardim. Tagimda trek kirmasdi, taho eng oxirgi pozitsiyasi taho yurardi. Men ekspertga chiqaman deb harakat qilyapman. Menga ekspert kerak. Hamma shogirddan, hammaga, hamma boshqa insonlarga nisbatan eng katta ekspertga chiqish menga kerak. Chunki eng katta daromadni men qilaman. Shuning uchun ekspert kerak. Ekspert bo'ladi. Men shuni harakat edaman. Tushlarimga kirib chiqqan, endi kimga ishonadi yo'q. Biz oldimizga qo'ygan maqsadimiz shu ekspert tushlarimga kirib chiqqan. Bu ekspertni qilamiz. Alloh nasib etgan bo'lsa, Alloh kuch-quvvat berib, umr bersa, Xudo xolasa qilamiz. Zayevga yozdirganlar, bitta t-shirt rezlar 15-chi-slot kun kechqurungacha zayevga yoziladi. 16-chi-slot kuni yuboriladi. Shuning hisobiga oldin zayevga yozdirganlardan bitta tekshirtirizlar. Zayevga yozdirmoqchi bo'lganlar 15-chi-sinfda kechqurungacha. 2000 dollarlik tema ham ketyapti. O'sha 5 gektar 2000 dollarlik bioreaktorlar sotilyapti. Yarimi 1000 dollar, seli 2000 dollar. Misol uchun 1000 dollarni berib 500 dollar 500 dollar bo'lib bersa ham bo'ladi. Men tushunaman. Musofirda pul topish osonmas. Umuman o'z pul topish osonmas. Har birta inson uydan chiqayotgan non topaman deb chiqayotgan insonni Allohim kuch-quvvat bersin. Sog' bo'lamiz. Sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yog'ir cho'lchangi. Sog' bo'lamiz. Duo qilasizlar.